Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bugungi zakazlarimiz ham tayyor bo'ldi. Toshbaqa posonni tayyorlaganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu коричневый rangi. Размер lari 280 ga 220. Minilari bir tomoni sondali bo'ladi. Tumbalarigacha sondali bo'ladi bularni. Mana ko'k rangi, болотный rangidan tayyorlaganmiz. Tumbalari ham sondali bo'ladi. И minilari ham sondali. Har xil ranglarda tayyorlab, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Sidinlari pampers, пружина. Rozi baquvvat xizmat qiladigan narsa. Aytgancha, buni ham bolishlari bor. 6 dona bolish bor. Ularni ham xudo bitkizib, chiroyli qilib video qilib joylaymiz. Bizni kuzatishda davom etinglar.